Nima haqida gapiring? Odob haqida. Bo'ladim odob haqida gapirsa. Agar o'sha paytda imkoniyatni Hazrati Umarga berganda edi, sizlarning ixtiyoringizlar Umarning qo'lida. Umar nimani hukm chiqarsa, shu bo'ladi deb qo'ysalar ham, Hazrat Umar birma-bir so'yadi. Birma-bir qonini o'kardi. Onam La ilahe illallah Muhammedur Resulullah degin dediler. Boyagi bola tabassum bilan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deb joni chiqib ketdi. Nima qilamiz biz? Messistrani ham chaqirgan ko'ring, boshini yorib tashaymizda. Yo Muhammad qo'lingni berdi, dining haq ekan dedi. Sizlarni mana shu qilayotgan ishingizlarni biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning davrlarida gunohi kabiralardan sanadik deganlar. Bolam siz Qur'on o'qiyapsiz. Qur'oningizni dovushi mani qulog'imga eshitilib turibdi. Men bu Qur'onni eshitib oyog'imni uzatib qandoq yotay Xudoga nima deyman bolam deb aytdi deydi. Hozirchi nariyoqda Qur'on o'qib o'tiribdi. Men bu yerda gapiribdi. Qur'onda mana bu yerda manqiyotlardan qaytargan oyatlar o'tiribdi. Bitti, ana o'tirgan nosoychaga o'tiribdi. Ana o'tirgan bir-birini g'iybat qilib o'tiribdi. Qo'shningizni qizi bor ekan. Birodar, bu qiz qanaqa? Mani o'g'lim bordi, kelin qilmoqchi insa. Voy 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 voy. Birodar, Xudo degan odam ekansiz. Agar o'g'lim bo'lganda bu qizni hech kimga berib qo'ymasdim. Oling degan. Xudo degan odam ekansiz, o'shaning uchun sizni Xudo menga ro'parqa. Voy, Xudo asrasin bundan deydi. Kelgan odamga qochishga joy kerak xolos edi. 30 ga chiqdi, baxti ochilmay o'sha kasopat g'alamiz qo'shnini kasridan o'tiribdi. Qari qiz bo'ldi. Pes odamlar bilan birga o'tirmanglar, ular bilan birga ovqat yemanglar, ular bilan ko'rishmanglar degan ekanlar. O'zi anchadan beri yuragim siqilib, mazam qochib yuruvdi-yu, shu yetmaganday qo'shnim lasetti yo'q deya degan ekan. Alish kirisa xattasan. Nima sani Alish senga onangga tegishib qo'ydimi, xotiningga tegishib qo'ydimi? Nima qasding borsa? Nima yomonlik qildi senga? Ali qaysh ko'rayotganda yaqinlik qo'ysa, shundan balo qolsa, u duvalat zinoda kasobat bo'ladi. Shundan ikkitasidan chiqadi, boshqasidan chiqmaydi bunaqa kasobat. Eshonboni navarasi kelib qoptimi? O'ta qoling demaydi, kira qoling demaydi. Hurmatsiz bor taqsir demaydi. U kelyapti, sirenani yo'q. Ha? Mani urdi mana. Ketdi, Allohu akbar. Agar nafsimni gapiga kirib har narsani yeb o'rganimda bitta masjid yeb qo'ygan bo'lardim degan ekanda. Chekayotganda nechta masjid chek bor deyekin? Ha? Hajib borsa anjuman o'zgasi bo'lib qoldi. Surxondaryoda ham yo'lda sotyapti. Nima qilaylik? Qani yetinglar. Nima qilay? Nima qildi? Hozir bo'ldi-yu, hozir. Taqsirim, bu yerda o'tirganlar aksariyati to'yxonaga borgan yo'q. Bu yerda o'sha Bahrom hojini taklifini qabul qilib, bu Bahrom hojida bir yaxshi bir fazilat bor. Fazilati shuki, har qachon ahli ilmni orqasidan quvlab yuradi. Bu fazilat ham hammani qo'l qo'lidan keladigan ish emas. Mol sarf qiladi, nima bo'lsa qiladi-da xullas kalom. Lekin moli borib bor, lekin eng asosiysi hali siz o'zingiz aytmoqchi ixlos va muhabbatdan boshqa narsa emasda. Shuning uchun sizni ham bu yerga bugun taklif qilishligi, xo'p, bugun bu yerda sizni bir oz suhbatingizdan bahramand bo'lib qolishligi, bu yerda o'tirganlar ko'pi marosimga borgan yo'q, lekin ixlos bilan o'sha yerda sizni kutib turibdi. Shuning uchun bu yerga kelgan jamoatimizga ham bir narsani aytib qo'ymoqchiman, ta'sir. Kelgan jamoat, kelganinglarga yaxshilik bo'lsin. Ustozni qadr qilib, ustozni loaqal bir og'iz so'zini eshiting deb mashak keldinglar. Xo'p, soat ham ancha mahal bo'lib qoldi. Yana ertalab bomdodga turish kerak. Ustoz ham yo'ldan charchab kelganlar. Mana shu narsalardan bir e'tiborga olib qo'yamiz-da, ha? Inshaalloh hozir ustozdan iltimos qilamiz endi. Bizga bir odob-u axloq shariatni bir ahkomlarini bizga aytib bersalarda, ana undan keyin xalqqa bir yurtga bir dinga masjidda o'tirgan hammamizga bir bir duo qilib bersalarda, ana undan keyin sizlarga ruxsat beramiz, ustozlarga ham bir oz dam olishligiga imkoniyat bersak maqsadga muvofiq bo'ladi degan umidimiz bor. Shundaymi ustoz? Mana shu. Huh?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'du. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu dünyanın en nimetleri sirabbur davrda bütün dünya nimet bilen tulup taşıp turgan davrda sizi bizlerini dünyaya keltirdi. Bu nimet içi de hazır kumulup, çumulup yaşayabız. Hazır uşanca tuy dasturxonadan keldik. Koyulganlarsa koyulganca kaldı. Maşerde uşa nimet var hazır. Haklik emas edik bu nimetke. Bu nimet için bir ortamız hizmet kıganımız yok. Din için, diyanet için, şeriatımız için, hiç narsa kıganımız yok. Bunga münasip zatlar bu nimetlerini kurmasdan ötüp geçişti. Münasip edi ular. Her tamallama, adabda, takvada, fazilette, husnu hulkta ular kamil menaşı nimetke haklik edi. Lekin karınları tuymay dünyadan ötüp gitti. Allah'ım bizlerge rahim kısın. Xudo bizlerini kalbimizge şükür nimetini ata kısın. Cenab-ı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge durudu salavatlar ashablarından Allah razı olsun. Bu hanedan egeleri Bahram Hacı biraderimizni hanedanlarına rahmeti yağılsın. Utgelleri bose, ataları, anaları tamamen, utgelleri bose, ahliyeleri tamamen, siz azizlerden dua talebi de turgeller bose, Allah Ta'ala berçelerine rahmet kılıp ruhlarını şad kısın. Bu meclis, Müslüman da yine kurledigen, Müslümanlar hareketi bilen zahir buladigen meclis şu. Fasıklar buna kadar meclisi haklamaydı. Yüreği sıkıladı. Asabı buzuladı. Şuyam uyturuş mu deydi? Dasturxonda haliginden yoku deydi. Şuyam uyturuş. Şuyam tuy mu deydi? Tuymuş deydi. Ben kursatamam tuy kılış kanaka deydi. O şu Çin iman egesini ziddedeki tuy kıladı. Goyo ki o sahavat egesidek tuyladı. O zikir. Şuna kadar hız kıladı. Lekin bize buna kerak emas. Bizlerge Müslümanga ruhi ozuqa olsak bo'ldi. Bir-birimizden bir kuvvet olsak, manfaat olsak bo'ldi. Çünkü hikmet insonni yo'qotgan xazinasidir. Ve bu xazinani qayerda qachon topsa xursand bo'ladi deganlar. Bunda hiç kim birovlarni uymay borib Bahrom Xo'ja aytib kelgan emas. Yo biz şu odamlarni eting yig'ib qo'yin, bitga keltirgan narsa ixlos. Muhabbat, ilimge bo'lgan muhabbat, ahli ilimge bo'lgan muhabbat. Xudo xohlasa mana shu muhabbat sizlarni avlodinglardan olimlarni chiqaradigan, qorilarni chiqaradigan asosiy negiz mana shu yerda. Asosiy urug'ni yerga qadash mana shu yerda birodarlar. Olim bo'ling, olim bo'la olmasak mutaallim bo'ling. Agar ulardan dars ham ola olmasangiz, imkoniyat bo'lmasa ularga muhabbatlik bo'ling, ularni eshitguchi bo'ling, beshincisi bo'lmay halok bo'lasiz deganda. Bu yerda beshincisi yo'q. Beshincisi hozir qatladadir o'tiribdi, nimalardir qilib o'tiribdi. Bu yerda shu 4 toifa bor. Mana shu 4 tani bittasi bo'lishimiz kerakda, Xudo xolasa. Loqal eshitguchi bo'lsak, Xudo xolasa ertaga avlodimizdan shunaqa bir yaxshi muxlis insonlar chiqadi. Dünyada bunda qarang, qaysi bir oilada olim chiqqan bo'lsa, qori chiqqan bo'lsa, o'shani dadasi olimlarga muhabbat qilgan. Olimlarga xizmat qilib qo'ygan. Ana shuni evaziga Xudoy taolo o'sha muhabbat qo'ygan insonlarni o'zini oilasidan chiqaradi. Hammamiz ham farzand o'stiryapmiz, qiynalib boqiyapmiz. Mayli, ularni rahmatini eshitgan bo'lsa, nojo'ya xatti-harakatlar sababdan ma'lumotlar ham eshitamiz. Umidimiz shuki, Parvardigor ko'zimizni quvontiradigan zurriyohlar ato qilsin. Nima haqida gapiring? Odob-axloq haqida. Bo'ladim, odob haqida gapirsam. Kun ibn man shi'ta
واكتسب عدبا يغنيك محموده عن النسب إن الفتى من يقول ها أنا ذا ليس الفتى من يقول كان أبي ديدلر عرب شاعر خخلقان إنسانجا فرزان بغن ديبت إنسان ده هم منرسان تلش إمكانيات بار آدملر وزيگه خدا تلیبت تورم؟ بزر الحمدلله olamlar robbisini Alloh deb, robbim, xoliqim, roziqim deb tanladik. Buni o'zimiz tanlaganimiz yo'q. Xudo bizlarga shuni tanlatdi. Qalbimizga shuni singdirdi. Ko'rmadik. Qalbimiz ko'rib turibdi. Inshaalloh shu ko'zimiz bilan ham ko'ramiz inshaalloh. Shu ishonch bo'lish kerak. Albatta ko'ramiz. Jamolini va'da qilgan Xudo xolisa, ana shu ko'rmasdan hozir izlayapmizmi Xudo xolisa? Fatulubni tajidini mani izle mani topasan degan. Man yashirin xazina edim. Yashirin xazina. Hech kim bilmasdi mani qayerda qandoq ekanligimni. Man o'zimni oshkor qilib sizlarga o'zimni tanitdim. Sizni tanishtishdan maqsad deydi, o'zimni oshkor qilmoqlik edi deydi. Bildirmoqchi edim xalqqa deydi. Payg'ambar tanlayapti. Birov Isoni, birov Musoni, birov payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni. Kitob tanlayapti. Birov Injilni, birov Tavrotni, birov Qur'onni. Birov din tanlayapti. Birov Islomni, birov Xristiyon, birov Nasoroni. To'g'rimi? Mashina tanlayapmizmi? Tanlayapmiz. Xotin tanlayapmizmi? Tanlayapmiz. Uy joy tanlayapmizmi? Mahalla, ish tanlayapmizmi? Ilm tanlayapmiz, kasb, kiyim tanlayapmiz. Hamma narsani tanlash imkon yo'q. Lekin inson ikkita narsani tanlashdan mahrum birodarlar. Birinchisi inson vatan tanlashlikdan mahrum. Men O'zbekistonda emas, men Saudiyada tug'ilishim kerak edi degan gapni hech kim ayta olmaydi. Hech kimga bunaqa huquq yo'q. Ikkinchisi inson ota-onani tanlash imkoniyatiga ega emas. Men mana shu oddiy kambag'al dehqondan emas, men palonchi insondan tug'ilishim kerak deb ota-onani tanlolmaydi. Shoir aytadiki, xohlagan insonga farzand bo'l, lekin odobni kasb qilgin deydi. Odobing bo'lsin deydi, xulqing bo'lsin deydi. Chunki janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mani ummatimni aksariyatlari jannatga taqvo bilan va husni xulqlari bilan kiradi deganlar. Innaka la'ala xulqin azim. Siz ey Rasululloh eng buyuk xulq ustidasiz. Buyuk xulq sohibisiz deb Rasulullohni biror bir payg'ambarga aytgan, aytmagan maqtovini, sifatini, nisbatini mana shu oyatda bildirgan. Siz ulug' xulq sohibisizdir. Qolgan payg'ambarlar ham xulqi go'zal bo'lgan. Hech biror joyda insonlarni asabini buzadigan bad xulq bo'lmagan, lekin payg'ambarimizning xulqlarini alohida maqtalgan. Yo ummul mu'minin, onamiz Rasulullohning xulqlari qandoq edi deganlarida Surai Mu'minunni 10 oyatini o'qib berdilarda Rasulullohning xulqlari mana shu Mu'minun surasidagi 10 ta oyatda Xudo nimani bayon qilgan bo'lsa, xulqlari mana shu edi Rasulullohning xulqlari Qur'on edi deganlar. Mana shu Qur'onni tafsirini olib borib o'qib ko'ring. Mu'minlarning nechta sifati bor va bizlarda bugun mana shularga nechtasiga egalik qilib turibmiz. Agar tasavvur qiling, o'sha 10 ta oyatda keltirilgan mu'minlarning sifati bugun dunyoda musulmonman degan insonlarda shu xulq bo'lganda, bugun Suriya o'sha azaliy obidalari bilan, tarixiy obidalari bilan gullab yashnab turgan joy bo'lardi. Falastin musulmonlar tinch yashar edi. Agar shu xulq bilan bo'lganda, bugun musulmonlarga g'araz nazari bilan qarayotgan bular terrorist, bular qonxo'r, bular o'zidan boshqani odam o'rnida odam ko'rmaydi deganlarning hammasi tilini tishlab qolgan bo'lar edi agar shu 10 ta oyatdagi xulq bizlarda bo'lganda. Bu xulqqa ular amal qilgan. Dunyoni larzaga keltirib yuborgan xulqi bilan sahobiylar qarang, xulq bilan aytilgan oyatni aytilgan joyda, aytilgan hadisni aytilgan joyda, qaytarilgan manhiyotdan qaytargan joyda qaytgandi ular. Rasululloh butun dunyoni nima bilan, qilich nayza bilan musulmon qildilarmi? Do'q popisa bilan, mayli oldin zaif edi, islom zaif edi, musulmonlar zaif edi. Endi islom lashkari g'olib bo'lib, butun Arabiston yarim oroli tiz cho'kkandan keyin qasos o'chi olish imkoniyati Rasulullohda bor edi. Fathi Makkada
Borada imkoniyat bir kek yesem mi? Ben namaz okuyatkenimde boynumga tüyanı içek çavağını taşıyken sen miydin? Zeynep kızım hicretke çıkıp etiyatken de tüyadan tortu alıp yıkıtıp balasını çürgen sen miydin? Bir kek yesem. Ey taiflikler, senlerge yakşı niyet bilen davetke borgenimde beni başımı yorup kaloşumu konge tüldürgen sen onasını sütünü ağzıge keltiredigen derecede imkoniyat geydiler. Resulullah nime kıldılar? Sizler nime fikirdesiler men hakkımda dediler. Mekke şehri hammesi tiz çöküp tarvuzu koltuğundan çüken bir ortası da cüret yok. Resulullah ki avval gidey bir adabli kilişlikke gep hammesi boyu kembegeli maşında oturup da nime de fikirdesiler de o da ey Muhammed sen bizni mihriban bir karımdaşımızsın ki karımdaşlığı eski çüşüp oldu da şüphet. Agar o'sha paytda imkoniyatni Hazrati Umarga berganda edi, sizlarni ixtiyoringizlar Umarni qo'lida, Umar nimani hukm chiqarsa shu bo'ladi deb qo'ysalar ham Hazrat Umar birma-bir so'yardi hammasini. Birma-bir qonun o'kardi. Rasululloh sizlarni xudo uchun kechdim dedilar. Bir og'iz bittasiga ta'na yo minnat qilmadi. Birorta qilgan jinoyati yo qilgan qabohati uchun ana xulq, ana buni ko'rib musulmon bo'lishdi. Ana bu xulq insonlarni o'ziga. Ey Rasululloh, siz bizni marhamatimiz bilan odamlarga shirin so'z bo'lganligingiz uchun atrofingizda odamlar jam. Agar qo'pol haligi g'azablik bo'lganingizda atrofingizda odamlar jamlanmas edi degan oyatlar nozil bo'ldi. Mana xulq. O'shaning uchun biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xulqlari bilan xulqlanmoqligimiz shart birodarlar. Zarur. Qaysi joyda Rasulullohning xulqlari bilan xulqlangan inson bo'lsa, o'sha joyda fayz, o'sha joyda barakat, o'sha insonni qadri xalq o'rtasida, mahalla qarindoshlar o'rtasida baland. Nima uchun? Uni ja odamlar ta'zim qiladigan darajada boyligi yo'q, o'tirgan kreslosi yo'q. U nima bilan? Xulqi bilan odamlarni o'ziga oshiq qilyapti. Mana nechta zotlar sizni bizni bilgan, aytgan haligi tanigan, tanimagan insonlar bor. Hammalarini qarang, xulqlari shunaqa darajada. Shuning uchun bularni hozir har ikkalalari mana madrasadoshmiz. Bizlardan biron yil keyin o'qigan, lekin bitta ustozlarda dars o'qiganmiz, bitta madrasaning tuzini yalaganmiz. Alloh rozi bo'lsin o'sha paytlarda ustozlarimizdan. Ikkalalardan ham nima haqida suhbat qilsam mingta mavzu bor, mingta. Lekin bular odob haqida so'rang, odob haqida gapiring dedimi, hozir eng dolzor muammo odobda turibdi. Xohlagan sohani qarang, xohlagan sohada odob masalasi muammoda. Oilada ham, farzand bilan ota-ona o'rtasida ham, er xotin o'rtasida ham, kelin bilan qaynona o'rtasida, kuyov bilan qaynota qaynona o'rtasida ham, rahbar bilan xodim o'rtasida ham, maktabda o'quvchi bilan o'qituvchi o'rtasida ham, yo'lda birga ketayotgan, oldinma keyin ketayotgan yo'ldoshlarimiz, safardoshlarimiz bilan ham qatta bo'lsa odob muammoligicha qolyapti. Muammoga aylanib bo'ldi. 80 yil nariyog'ini yetadi. 80 yil nariyog'ini. Qo'yliq epodrom yo'lidan yurmaganlar bo'lmasa kerak. Hamma yurgani Qo'yliq epodrom yo'lini ko'zingizlarni oldingiz. Hozir metro yo'li uchyapti. Bir hoji bo'y aytadilar. O'sha 80 yil nariyog'ida yarim soatda 3 ta yoki 4 ta mashina o'tib qolar edi, deyapti. Biror sababga ko'ra shu mashinalari bittasi yo'l chetida to'xtab tursa, shu o'tayotgan mashinani loqal ikkitasi kelib to'xtab, birodar nima bo'ldi? Mashinangiz buzilib qoldimi? Buksirga olaymi? Yo benzin tugab qoldimi? Nima qilay? Yo usta olib kelaymi? Dirdi. Qo'lidan kelsa yordamini berardi. Benzin kerak bo'lsa, benzin buksirga kerak bo'lsa, buksir kerak bo'lsa ustani olib kelardi. Hozir bir minutga qarang. O'sha Qo'yliq epodrom yo'lida nechta mashina o'tdi? Yarim soat emas, 1 minutda svetofor necha minut yonadi? Ja uzoq yongani 1 minut yonadi. Yo'q, 30 sekund, to'g'rimi? Nechta mashina o'tyapti-yu, nechta to'xtab turgan, kapotini ochib turgan, 60, 70, 80, 40, 50
kapotini ochib turibdi, bakalashka ushlab turibdi. U ma'lum, o'zini o'zi to'xtab turgan yo'q, boshida muammo. Nechta odam to'xtab so'rayapti? Birorta so'ramaydi. O'zingizga savol, qachon shunaqa holatni ko'rdingiz? Yo'lda kapotini ochib turgan odamga borib turib, nima bo'ldi, nima muammo deb qachon so'radingiz? Oxirgi marta qachon benzin berdingiz yo'lda qolgan bakalashka ko'tarib turganga? Bitta bahonamiz bor, zo'r bahonada. Mani mashinamni bakiga shilanga tushmaydi-da deymiz. Ey, yaxshi ham tushmaydigan qilib qo'ygan ekanda. Setga qo'yib qo'ygan ekanda yaxshi hamda. Agar buni savobini bilganimizda edi, birodarlar, savobini bilganimizda edi, bakimizni yechib to'kib bergan bo'lardik. Agar ajrini bilganimizda. Bunda musulmon nomusulmon farqi yo'q. Musulmon nomusulmon farqi yo'q. O'zim hayotimda nechtasini ko'rganman shu o'ris millati o'risimmi? Turganlarda shunaqa bir kayfiyatga tushib qolgan, uni kayfiyatini Xudo biladi, o'zi biladi. Chunki ular o'zini musulmonlar bizni odam o'rnida ko'rmaydi deb mana shunaqa haliginda yashaydi. Qaysi biriz berdiz qani? Benzin berganiz bormi oxirgi? Shu mana shu iyun ichida may oyi ichida qaysi biriz nechta odamga yordam berdiz? Yo ko'rmadingizmi shunaqa kapotini ochib turgan, yo'lda to'xtab qolgan insonni ko'rma? Ko'rdik, ko'rib ko'rmaganga olamiz. Mana bizlarni bee'tiborligimiz. Rasululloh bee'tibor bo'lmaganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjidda namoz o'qirdilar, sahobiylar kelardi. Shu masjidga kiraverishda bir 10-12 yoshli bola masjidning eshigida kirayotgan sahobalarga qarab, havas bilan qarab turardi-da, havas bilan. Rasululloh ham bee'tibor. Bir necha kun ko'rinmay qoldilar. Namoz o'qib bo'lganlardan keyin payg'ambar aleyhissalom aytdilarki, "Voy, mana shu yerda bir bola turardi-ya masjid eshigida, shu ko'rinmay qoldi dedilar." Bir sahob aytdiki, "Allohning rasuli, u bizning mahallamizda bir qo'shnim yahudiyning bolasi u" dedi. Uni otasi, uni oilasi yahudiy dedi. Eshitishimga qaraganda bir necha kun bo'pti, kasal bo'lganligini eshitib qoldimi? "Ya, kasal bo'lib qoldimi? Turinglar, boringlar, qarang. Bir bola, bir ummatni payg'ambari, Xotamun Nabiy bo'lgan zot." Bordilar sahobiylar bilan. Boyagi yahudiy tamom bo'ldi-yu. Kim? Rasululloh. Payg'ambar niman deb turgan inson, bir qani bolang dedilar. "Bolam yotibdi, kasal. Kirsam bo'ladimi?" "Kir, ko'r" dedi. Qarasa bola je og'ir ahvolda yotibdi-da. Bolani boshini siladilar muborak qo'llari bilan-da. "Bolam, la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degin" dedilar. Boyagi bola tabassum bilan "La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh" deb joni chiqib ketdi. Bola o'ldi, farzand, ota do. Agar shunaqa holatda doktor chaqirdik, messestera chaqirdik-da, bundoq bitta ukal qiludi, o'sha ajali o'shanga to'g'ri. Nima qilamiz biz? Messestrani ham chaqirgan skoring boshini yorib tashlaymiz-da. Shunaqa qilishi mumkin. Sen kelmaganingda o'lmasdi. Qayerdan ham kelding? Nega bolamni boshini ushading? Agar ushamaganingda o'lmasdi degan da'voni qilmadi. Farzand dog' o'lib turibdi. U unga haligi qilgani yo'q, ta'jub, hayron qoldiki, bir ummatni payg'ambari "Mani bolam masjid oldida 3-4 kun ko'rinmaganligi uchun shuni men ko'rinmayapti, xavotir olib kelibdi-ya. Yo Muhammad, qo'lingni ber" dedi. "Dining haq ekan" dedi sana. "Sen agar haq payg'ambar, sani maqsading dunyo topish, podshoh bo'lish bo'lganda bu ish qilmasin. Sen haqiqiy Allohning payg'ambari ekansan. Men seni diningga kirdim, musulmon bo'ldim." İlk ibtidoiy holatda ko'chada ketyaptilar. Bir qari mushrika kampir o'tin terib ketyapti. Zo'rg'a ketyapti Rasululloh. "Bering onajon, mana shuni ko'tarib olay, menga bering." "Yo'q, yo'q, o'zim men bu yoqqa. Bering men, yo'limiz bir ekan." O'tinni orqaladi. Yo'lda ketyapti, gaplashib, Rasululloh gapirib ketdi. "Bolam, mana bu o'tinni ham olay. Shu bitta sut pishadigan o'tin ekan, olay. Oling, oling. Mana bu o'tinni ham olay, bitta choy qaynasin, oling." Rasululloh borgunlarcha bir arava o'tinni yelkalariga ortib qo'ydi. "Mana bolam, uyimga keldim, rahmat senga. Lekin shundoq gaplaringdan mazza qildim, bolam. Shunaqa rohatlandim. Bunaqa gaplarni ota-onam eshitganman. Hozir shu Makkada bir Muhammad degan yigit islomni da'vo qilib, payg'ambarlik da'vosida yurgan ekan. Agar shu yigit san bo'lsang, diningga kirardim" degan ekan. Qarang, bitta amal bilan o'ziga mahliyo qilib qo'yganlar, oshiq qilib qo'yganlar Rasululloh. Nima bilan? Bitta muomala bilan. U yerda din haqida gapirmaganlar. "Voy, bu dining yomon, bu mushrik, toshga ibodat qilib bo'lmaydi" demaganlar. Inson sifatida bir insonga e'tibor qilib
gapirdilar, o'ziga mahliyo qilib qo'ydilar u Rasululloh. Mana xulq. Biz ummatmiz-ku shu zotga. Shu zotga xulqidan xulqlangan sahobiylar qandoq hayot kechirdi, zamoni saodatda hayot kechirishdi. Ular to'g'ri bizlarni bu imkoniyatlarimizni milliarddan bir yo'q edi. Yeyishga ovqati yo'q edi, kiyishga kiyimi yo'q edi. Mana degani bo'lgani eshak yo xachir mingandi. Eng zo'rlari ot mingan, undan yaqin, u ham bitta ikkita bo'lgan. Bu sharoitlar yo shu qo'lingizdagi telefonni Alloh taolo Rasulullohga bersa kim aybdor qilardi Xudoni? Qani eting. Mana Rasululloh qancha masofalarga, Forsga, Rumga, Misrga elchi yuboryapsiz. Mana mashuna, mana bitta iPhone. Unda ham bor, qiling, da'vat qilsang, beralmadi. Hijratga yurdilar, hijratga. 12 kunlik yo'q. Ali Makka Madina yo'li tuya yurishida piyoda 12 kunlik yo'l ekan. Bitta loqal, bitta Damas berib qo'ysa bo'larmidi? Mayli konsaner yo'q, navorot yo'q, bitta Damas berib bo'larmidi? Bo'lardi. Rasulullohga bermagan ne'mat ichida yashayapmiz-u. Xulqimiz, o'zimizni tutishimiz, muomalamiz tamomila o'sha tobiinlar davrida qarang, Rasululloh tobiinlar davrini ham maqtaganlar. Eng yaxshi zamon deganlar tobiinlar davrini, sahobiylardan keyingi avlodni maqtaganlar. Undan keyingisini ham, tabi'a tobiinlarni ham maqtaganlar. Tobiinlar davrida ba'zi bir tobiinlarni qilayotgan ishini ko'rgan sahobiylar, yo astagfirulloh, sizlarni mana shu qilayotgan ishinglarni biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning davrlarida gunohi kabiralardan sanadik deganlar. Hozir chi hozir kesala bizar bu odob qani namoz o'qiysizlar to'g'rimi namoz o'qiymiz alhamdulillah masjidlarga boryapmiz juma kunlari boryapmiz namoz tugayapti imom qoriga beryapti imom a'uzu bi ali qori a'uzu billahi minash shaytonir rojim deish bilan gur gur teskari qarab orqaga qarab go'yoki eng muhim ishimiz bittagi duodan jamoatni duosidan muhim ishimiz kutib turgandek gurullab Qur'onga teskari qarab ketamiz. Isoxon Maxsum pochchani darsni olganmiz. Darslarda sayha tortib yig'lardilar dars o'qishdan oldin. Yig'lavorardi, qo'ng'irab yig'lardilar ustozimiz Alloh rahmat qilsin. Shaxsondan o'tgan payt yosh yigitmanmi, yoshgina bolaman, qoriman. Qur'on takror qilyapman kechqurun o'zimni xonamga kirib olib Qur'on takror qilyapsam mundoq qarasam dadamlarni xonalaridagi shamchiroq o'chmabdi ekan yugurib bordim mazzalari qochdim ekan deb yugurib borsam dadamni qiblaga qarab mana shunda o'tiribdilar dada tobiz qochib qoldimi mazas qochib qoldimi dada nimaga yotmayapsiz desam bolam siz Qur'on o'qiyapsiz Qur'oningizni dovushi meni qulog'imga eshitilib turibdi men bu Qur'onni eshitib oyog'imni uzatib qandoq yotay xudoga nima deyman bolam deb aytdi deydi qarang uzotlar o'sha Qur'oni Karimga bo'lgan odobini saqlaganligi uchun ham ularni farzandlari zabardast olib 3ta farzandlari hammasi Buxoroy madrasasini o'sha Mirarabbi eng oliy unvonlariga podshohlik amirlar tomonidan sazonaga otani Qur'onga bo'lgan muhabbat sababidan. Hozirchi daryoda Qur'on o'qib o'tiribdi, men bu yerda gapiribdi. Qur'onda mana bu yerda manqiyotlardan qaytargan oyatlar o'tiribdi, itti ana to'tirgan nosoychaki o'tiribdi. Ana to'tirgan bir-birini g'iybat qilib o'tiribdi. Qani odob? Umuman odobdan asar qolmadi. Yaxshi ham alhamdulillah bizlarga ibrat bo'ladigan odoblik insonlar bor. Ahmad Asad Joshon hazratlari Turkiyadagi turkiyalik pir komil karomatlari zohir bo'lgan zot. Bir kun kechqurun deydi shomdan keyin bir ilmiy majlisga ketyapmiz. Bir yigit deydi yog'imizdan aylanib o'tyapti mashinada, buyog'imizdan aylanib o'tyapti, oxiri asabim chidamayapti dedi. Shuni qilayotgan ishiga shoshqaloqligi yo ketib keta qolmayapti, yo orqada qolsa qolmayapti, yog'dan kelyapti, buyog'dan kelyapti. Shu bir shunda oynaga ro'para bo'ldi. Hey, o'zingni sal bundoq tutsang bo'lmaydimi? Sal odobli. Haligi yigitga men baqirdim. Boyagiga shunda menga qarab, "Assalomu alaykum." dedi. O'zimni shunaqa yomon ko'rib ketdim deyapti.
shunaqa o'zimdan o'zim xijolat bo'lib ketdim deyapti. Shunda shirin tabassumga muomalasak. Hozirchi bir inson, ikkinchi bir inson hali mashinasi tekkani yo'q, sal siqib qo'ydi xolos. Sal siqib qo'ydi. Ozgina yaqinroq, mana shuncha joy qoldi. Nima qilyapmiz? Nariyodan aylanib o'tib, oldini kesib endi o'qiyapmiz-da mana shu. Jala bo'ron qilib bolaxonalikdan o'qiyapmiz-da. Nega? Odob yo'q. Ota-onamiz oldida bemalol o'tiryapmiz. Bemalol o'tiramiz. Hali kuni bir birodarimiz avaralik bo'lgan ekan, azon aytib bering deb chaqirib qoldi. Bordik, uyga kirdik, haligi farzand ko'rgan farzandi bolasini ko'tarib kelib, ko'tarib turibdi oldi. Biroz turdim. Kim aytdim, bitta odob o'rgatayman dedim. Bitta odob o'rgatayman, o'rgating dedi. Quloqingda bo'lsin ukam dedim. Ota-onangni oldida bolangni hech qachon qo'lingga olmagin dedim. Qo'lingga olmagin dedim. Nimaga? Voy, mana uni bo'lim. Voy. Haqqi bor uni qisiq nariyoda qilsin. U xotinimdan nariyoda qilsin. Lekin ota-ona oldi qilmasin bunaqa. Otani qalbi vayron bo'ladi, onani qalbi vayron bo'ladi. Bolam bolalik bo'lib mehri shu bolasiga ketib qoldi. Bizga bee'tibor bo'ldi degan xayol kelib qolmasin. Birodarlar, o'shaning uchun nariyoda qancha erkalasangiz u sizning bolangiz, haqqingiz bor. Qancha suysangiz qizingiz bolasiz, haqqingiz bor. Lekin ota-onani oldida mehringiz bo'linmasin. Hamma e'tiboringiz ota-onangizda borligini. Otangizni ana shu yerdan kirib kelayotgan dovushi eshitiluvdi, siz o'tiruvdingiz, kelmasdan o'rningizdan turishingiz kerak. Telefon bilan yon boshlavali ibdadangiz bilan gaplashmang. Turib gaplashing. Siz chunki otangiz bilan gaplashyapsiz. Bu o'zi aslida eslatiladigan odoblardan emas bu. Eslatish shart emas buni, chunki u ota u. U ona u. Tushundingizmi? Mana shu odoblar bizlarda. Endi bundan boshqa qancha hamma narsani odobi bor. Hojatxonaga kirishdan tortib, o'tirib chiqquncha dasturxon bo'yiga o'tirib, dasturxon bo'yidan qorniz to'yib turib ketguncha ko'chaga chiqib, to ishga borib, ishdan kelguncha ishxonangizda o'zingizni tutishligingiz, rahbarlaringizning oldida odobingiz, mas'uliyatingiz, o'sha ishxonani oldidagi burchingiz, vazifangiz hammasini Hazrat rahmatli bir qancha kitoblar yozib ketishdi, to'g'rimi? Odoblar xazinasi, adabul mufrad. Bizlar har aliginda darsimiz bor, shundan o'qib beryapmiz. Alloh rahmat qilsin hazratni. Hali kitoblarini birini boshlab, yarmiga ham yetganimiz yo'q hali. O'tdagi odob, farzandni ota-ona oldidagi odoblari. Hali yig'ibdi 4 mujallad kitob bor, 7 qo'ni qo'shni bilan. Nima hozir qaysi biridan qoldi qani? Mana bularni davrlarida, bular bolalik davrlarida qo'shni tovoq bo'lardimi? Bor edi. Qo'shni tovoq bor edi. U qo'shni suyuq chiqarsa, bu qo'shni ham quyug'ini chiqarardi. O'shani uchun ham qo'shni qo'shniga hasad qilmagan. Tushunasizlarmi? Qo'shni qo'shnini ustidan yozmagan. Qo'shni qo'shnini haqida yomon fikrga bormagan. Birortasi kelib nobodo qo'shnidan qo'shningizning qizi bor ekan, birodar, bu qiz qanaqa, mani o'g'lim bordi, kelin qilmoqchi emsa, voy, birodar, xudo degan odam ekansiz. Agar o'g'lim bo'lganda bu qizni hech kimga berib qo'ymas edim. Oling degan. Gullatadi degan. Nega? Qo'shni tovoq chiqib turgan. Hozirchi xuddi o'sha sovchi kelyapti, qo'shni xuddi o'sha gapni aytdi. Voy, xudo degan odam ekansiz, o'shaning uchun sizni xudo menga ro'par qildi. Voy, xudo asrasin bundan deydi. Kelgan odamga qochishga joy kerak xolos endi. U ham shu gapni aytyapti. Faqat bitta gapini o'zgartirib gapiryapti. Tamom. Qaytib kelmaydi. Bir oilani yaxshi tarbiyali qizi 25 ga chiqdi, 27 ga chiqdi, 30 ga chiqdi, baxti ochilmay o'sha kasopat g'alamiz qo'shnini kasridan o'tiribdi. Qari qiz bo'lib. Payg'ambar alayhisalom ashoblariga pes odamlar bilan birga o'tirmanglar, ular bilan birga ovqat yemanglar, ular bilan ko'rishmanglar degan ekanlar. O'zlari
badaniga oq tushgan o'sha pes odamlar bilan birga ko'rishganda quchoqlashib ko'rishar ekanlar. Birga ovqat yer ekanlar bitta tovoqdan ko'rishar ekanlar. Ashoblar ya Allohning rasuli, o'zingiz qaytargan edingiz-ku bular bilan o'tirishdan, gaplashishdan, ovqat yeyishdan nima uchun o'zi o'tiribsiz deganlarda, men bularni nazarda tutmaganman. Bu badanga tushgan peslik bu peslik emas, insonni haqiqiy pesi uning ichida bo'ladi deganlar. O'shandaqa odamlar bilan birga o'tirmanglar, ovqatlanmanglar. O'sha ich peslardan biri aytgan ekanda, o'zi anchadan beri yuragim siqilib, mazam qochib yuruvdi-yu, shu yetmaganday qo'shdim, lasetti yo'q deydi ekan. Mana ich pesla qanaqa bo'ladi. Ha sen shunga beribsan, menga ham ber deb qo'y. Mani bolamga ham ber deb qo'y. Loqal kechqurun tinch uxlaysan, nima qilasan sen u? Hasad qilganingda bermaydi-ku. Mana qo'shnilar qanaqa oqibatga tushib qoldi. Aka ukalar o'rtasida odob degan narsa. Qani odob? Hozir 3 yosh kichkina uka 3 yosh katta akasini san deyapti. San deydi. Hasan Husanni, Husanini Hasanni sallaganini eshitganmisiz? Eshitmagansiz. Lekin sizlash kerak Hasanni. Nimaga? Nima uchun? O'zi 15 minut farqi bilan tug'ilgan bo'lsa. Bir kun ham farqi yo'qda, 15 minut farqi bor orasida. Farqi bo'lsa, nima uchun sizlash kerakdi? Azon aytish bora bizlarda. O'ng quloqqa azon, chap quloqqa takbir. Hasan sandan ko'ra 1 minut, 2 minut Allohning ismini oldin eshitganligi uchun, shuning uchun san siz deyishing kerak, xursand qilishing kerak deydi ulamolar. Mana odob. Ovsinlar o'rtasida odob bo'lgan, oqibat bo'lgan bir-biri bilan. Hozir ovsinlar o'rtaga tushib, aka-ukani yuz ko'rmas qilib hatto otani yomon ko'rsatayotgan kelinlar bor birodarlar. Ana shundan odob bizlarning eng og'riq joyimiz mana shu odobda. Mayli ilmimiz zo'r bo'lmasin, pulimiz ko'p bo'lsin, lekin odob o'shaylik hamma joyda yutamiz. Odobdagi xazina hech qayerda yo'q. O'shaning uchun xohlagan insonga farzand bo'l, odobni kasb qilgin deyapti. Insonni ota-bobolarini kazo-kazoligi palon palonligi u hech qanaqa unga foyda bermaydi deydi. O'zi beodobda namoz o'qimaydi, men ha Ishon buvani haliginisidanman desa, Ishon buvalarning avlodidanman desa, mani bobolarim olimlardan bo'lsa, palon zotlarni bilasizmi, eshitganmisiz? Ha eshitganman. Biz o'shalarning navarasimiz, sizni og'zida sug'irib haligi sigareti. Men aytayman, 3-4 kundan beri ana kuni bittasi shikoyat qilyapti. Taqsir yana haligi soqolliklarga tinch qo'ymayotgan ekan, soqolliklarni haligi hisob qilsin. Qilsin. Soqol qo'yib olib, shortik kiyib olib ko'chada sonini ochib, og'ziga nosvoy sovib olib sigaret chekib yurgan kasofatlari qilsin, oldirsin soqolni. Kerak emas bizaga bunaqa munofiqlar. Bu sunnatni ustidan kulishmi bu? Payg'ambar ustidan kulishmi bu? Kimga kerak bunaqa soqolli? Soqol qo'yib olib 2 rakat namoz o'qimasa, soqol qo'yib olib Xudoni tanimasa, Xudo soqol qo'yib olib halol haromni farqiga bormasa, soqol qo'yib olib zino qilsa bor, aroq ichsa, kimga kerak bor bunaqa kasofat? Hech kimga kerak emas. Xudoga ham kerak emas bunaqa kasofat. Mana beodoblik. Mana hali katta qo'rg'onda bo'ldi-yu. Samarqandda Alisher Noy bobomizning haykali tagiga soqolli yigit borib, Alish kirsa qattasan. Nima sani Alish senga onangga tegishib qo'ydimi, xotiningga tegishib qo'ydimi? Nima qasding bor san? Nima yomonlik qildi senga? Kim qiladi buni? Bu ishni kim qiladi? Zinodan bo'lgan bola qiladi buni. Nikohsiz bo'lgan bola qiladi bu ishni. Faqat shular jur'at qiladi. Yo'q valadi hayz qiladi. O'sha ayir xotin hali hayz ko'rayotganda yaqinlik qilib qo'ysa, shundan bola qolsa, xuddi valad zinodagi kasofat bo'ladi. Shundan ikkitasidan chiqadi, boshqasidan chiqmaydi bunaqa kasofat. Bir yigitga gapirsam, sigaret chekib turibdi, sigaretni gapirsam, shunaqa hujjati ko'p ekan, men zo'rg'a hali gap topolmay qoldim. Bizga deydi, ay Ishon bolalarni avlodlardanmiz, bobolarimizchi deydi, tasahansam, shunda kufsuf deganda suv shunda orqaga oqizib yuborardi deydi. O Alloh, shunda ko'rinib turibsan dedim. Shunda o'zi kopiya ekansan. Qadam bildiz deydi. Ota bobolaring kufsuf deganda suv orqaga qaytarib yuborgan bo'lsa, sen ham sigaretni tutunini o'pkangdan qaytarib chiqaryapsan-ku dedim. Shunda ko'rinib turibsan dedim o'shalardan. Xudo bir hujjat keltirdi-yu.
eşek de lülü kit yaptı arabada. Onu aldın hem etken mi? Yani şu mağazı gekip koyarlık için etken mi? O lülünü koru yapsam mı dedim? Lülünü koru yapsam mı dedim? Koru yapmam. Peşini okudum ki insan, lülü ki dedi o. Lülü ki ne mi yaptı lülü basıyor? Yani kudanı bendesi, belki okuyandır, belki hoş gel. Ya okumayı dedi. Eşeği okudum ki insan, ya kızı okudamarken, lülü okumak yani namazı eşeği okuydu mu diye. Okumayın insan yok. Da yusabbihu lillahi ma fis semawati ve ma yer osmon ortasidagi bor narsa tasbih etay deb turibdi-ku. Shu eshakka mi aytadi tasbih? Okumayın insan yok dedi. Menga farqini ko'rsat dedi. Mana san, mana lulu, mana eshak. Farqini ko'rsat menga. Ko'rsatib ber mana. Isbotingni qilib ber. Yig'ladi o'tirib. Nahot shu ahvolga tushib qolgan bo'lsam. Shuni aytayotdilar-da. Ishonma otanga qolma talabdin. Qiyomatda so'ralmasdir nasabdin deydi. Ishonboni navorasi kelib qoptimi? O'ta qoling demaydi, kira qoling demaydi. Hurmatsiz bor, taqsir demaydi. Birma bir hisob qiladi. Amalimizga qarab hisob kitob qiladi. O'shandan biror bir insonning nasabi unga foyda bergani. Yigit kim? Iymoni bor, taqvosi bor, ilmi bor, halol harommi, savob gunoh farqiga boradi, odobi bor. Men yigitmansa 100% haqmash inson, haqiqiy yigit ekan. O'zida hech vaqo yo'qda. Hech vaqo yo'q. Na ilm, na taqvo, na halol, na harom sob farqiga bormaydi. A biz palonchilarning avlodidanmiz, u yigit emas degan. U yigit emas. Yigitni isboti bo'lsin, hujjati bo'lsin birodarlar. O'shandan odob masalasi hozir eng katta dolzor masalalardan biri. Mana maktablarda ko'ring. Hammani asabi buzilgan. O'quvchilar o'qituvchini na oliygoh na maktablarda bir tengga olayotgani yo'q. O'qigan davringlarni aytinglarchi, ustozlar qanaqa hurmatda edi? Masofa bormidi ustoz bilan talab o'rtasida? Bormidi? Bor edi. Shikoyat qilyapti qora aka, "Hey, hurmat qilmay qo'ydi, bir tengga olmaydi. A kanishni bir tengga olmaydi." Oqshomlarda o'quvchi bilan aroq ichib o'tirsang, qanaqa qachon o'tirgan o'quvchi o'qituvchi bilan aroq ichgan bormi? Ukamta sigaretini olib o'quvchidan sigaret so'rab cheksang, qattan seni hurmat qilsin, kim seni hurmat qilsin? Yana kechayinda bir internetda bir narsani ko'rsatyapti. Maktabning eng urushqoq o'quvchisi palonchi palonchi hali urushqoq nominatsiyasi bilan mukofotlanadi. Voy bu agar shuni e'lon qilayotgan direktor bo'lsa, uni o'qitish kerak yoki ko'tarib chiqarish kerak maktabdan. U sog' emas u. Qayerda bor bunaqa? Bu haligi fasodga rag'batlantirish bormi? Kim rag'batlantiradi? Uni munofiq qiladi xolos. Uni faqat munofiq qiladi. Ularning sifatini ya'muruna bil munkari va yanhauna anil ma'ruf. Ular yomonlikka buyurib, yaxshilikdan qaytaradi. Munofiqlarning sifati bu Qur'onda. Yomonlik qilgan insonga, birovni boshini urib, yorganga, birovni derazasini sindirganga, birovga pichoq tiqib olganga, birovni molini o'g'irlaganga rag'bat kim qiladi? Kim beradi uni, ilhomlantiradi? Voy qoyil, mana shu ishni munofiq qiladi xolos buni. Mu'min inson uni bekor qilsan deydi, bu ish qilmagin deydi. Axo bugun buni shuni rahbarlantirdi. Yonidagi o'rtoq aytadiki, "O'rtoq, bu safar sal men beparvo bo'lib qolman, bir urushqoq namiyasan, keyingi safar mendan ob bo'lsan" deydi buni. To'g'rimi? Ana keyin ko'ringda urush. Chunki mukofot kutib turibdi uni. Kim buzyapti bu yoshlarni? Kim? O'zimiz. O'zimiz buzyapmiz. Oilada odob qoldimi? Odob bormi oilada er xotin o'rtasida? Dadalarimiz ketmon chopgan qo'llari bilan onalarimizni ko'ziga qo'yardi-yu, mamataloq qop qora, "Voy qizim, nima qildisa? Voy sal ehtiyosim eshik quryapman" derdi. Hozir chertib ko'ring, 02 qilyapti. Uu, kelyapti, sirenani yo'q. Ha, mana urdi mana. Ketdi, Allohu akbar. Qani odob? Bitta oxiri gapimmi? Aytaymi? Necha bo'ldi soat? 20 ta kam 12 bo'libdi. Menga ustozlarimiz 25 ta kamda yoting dedi. Do'xtirim aytdi menga. 5 minut o'tib ketibdi. Nima qilay?
Tugatayım. Şu bitta gap degan zaten. Şu bitta gapni gapirib qo'y. Bir oila bo'lar ekan. Oila qurgandan beri janjali mushtat. Ur yiqit to'polang, baqircha 25 yil shu hasratda-da. Borkuni qo'ynida, to'g'ri? Bir kun tinchlik yo'q. Qo'shnisi bor ekan, umuman teskarisi. Tinch. Tiq etgan dovush yo'q. Baqir chaqir yo'q. Janjalkashdan janjalkash xotini yetibdi-da eriga dadasi. E'tibor qilyapsizmi? 25 yil bo'pti, faqat urtopola yig'il baqir chaqir. Nega bular tinch turibdi? Bular ham shuncha yashadi. Nimaga bular? Bir tekshiringchi debdi. Yer quloqli qildi. Hani bu nima bo'layapti? Debdi, tekshirarmish, uni qarar, mun qararmish. Bir kun qarasa, bir stol ustida haligi choynay turgan ekan. Eri turamanmi debdi-da, bir joyi tegib taq etib choynay boyasindi-ku. Nimadir sindi-yu. O'shanga o'xshab taq sinibdi. Singan dovushini eshitdim nariyodan xol. Dadasi nimadir sindimi, nima bo'ldi desa, "Ey xotin, meni kechir, uzr, ming bor uzr. Men sal e'tiborsizlik qilib shu choynayni sindirib yubordim. Uzr. Agar shuni sindirmaganda sal e'tibor shu choynay ancha yil oilamizga xizmat qiladi. Meni kechir xotin, iltimos. Kechir deymi meni? Shu aybimni o'tdingmi?" desa, "Yo, dadasi siz kechirim so'ramang. O'zi bu ayb meni aybim. Choynayni men shu yerga qo'ymasligim kerak edi. Men shu yerga qo'yganligim uchun siz sindirib qo'ydingiz. Siz meni kechiring. Men ahmoq shuni qo'ymasin. U kechirim so'rarmish. Bu kechirim so'ra, u kechirim so'ra, bu kechirim so'rarmish. Oxiri kepti quloq xotinning oldiga. Bordingizmi dadasi, ko'rdingizmi? Keyin ha, tekshirdim. Nimaga ular bunaqa ekansa? Xotin tullari kelasa ham aybdor ekan debdi. Kelasa ham aybdor. Bir choynay sindirgan, bir choynay qo'ygan, shundan tili qisiq bir-birini oldi, kechirim so'rayapti. Sen mana mana hech qanaqa aybim yo'q debdi. Kelamiz ham haqmiz, shuncha urushamiz debdi. Hozir hamma yo'q shunaqa haqiqat go'yli bosib ketdi hamma oilada. Yo er bo'lib upas kelmaydi, xotin bo'lib upas kelmaydi. Hamma haq o'zichada. Shuning uchun jalaboron, to'polon, qiychuv, baqir chaqir ana shundan. Ana shu yerda odob bo'lsa-chi? Ana ularga o'xshab aybdor his qilsa-chi o'zimizni? Nima bo'ladi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Endi savol sizlarga. Beraymi, bermaymi? Voy, muncha duxiylarga o'tirdinglar. Xudo ber, men bermasam ham yerda Xudo beradi yo'q bu savolni. Kim chekadi oranglarda? Kim? Xudo uchun turadigan bormi? Qo'lini ko'taradigan bormi? Siz 1 2 3 Siz hammi? Alyo, siz telefon ko'tarasizmi qo'lingizni? Nechta? 3 ta naqd. Ko'taringlar. 4. 4 ta, 5 ta, yana kim? 6 ta. Valorroq. 7 ta, 8 ta. Yana kim? Bu yerda. Bu yerda kim? Ya bu yerda farishtalar ekan faqat. Nechta? Ya yashay. Sizlarga qachon tashlaysizlar? Oxiri qachon? 2050-yillargacha tashlaysizlarmi? Siz qachon tashlaysiz? Hani ko'rdingizmi tamom bo'lgan o'pka? Siz tashlay olasizmi xudo uchun? Siz qachon? Qachon? Mana tashlay. So'rab chekasizmi? Yo bichib chekasizmi? Olib keling qani, chekadiganlar olib kelinglar. Men borib yurmayman. Menga bering, menga yonga tashlang. Bu yoqqa bering, men ko'ray nima chekishingizni. Qani? Ikkita, lekin ko'p edi qo'llar. Ikkitami? Xudodan qo'rqadigan ikkitami? Qani? Ha? Bu muammo deysiz. Nechi pul boshi? 13 ming. 13 mingga nechta nom beradi? 6.5 ta. Shu atrofda yo'qmi yetimlar shu nonni yeydigan? Bora? Shuni chekkan yaxshimi? O'sha yetimga issiq non bergan yaxshimi? Qaysi biri yaxshi? Bir kunligi 13 ta, 13 ming, to'g'rimi? Bir oyligichi? Qancha? 400 ming. 2 kilo go'sht beradimi? 5 litrli yog' beradimi? 5 kilo guruch beradimi? 5 kilo kartoshka, 5 kilo makaron.
Beradı mı? Piyoz beradı mı? Şunu bitti öyle gibi varsız. Bura yedi mi? Dua kıladı mı yok mu? Ya kargıydı mı? Kuşu turizminge dedezge bitti çakımın beradı mı? Onezlege bitti zor koynayı. Ya hatinizge beradı mı? Kitap olayızı ki intersez buladı mı? Anette yetimge bitti libasa verirse bula. Maçitge 13 minge neşte kış beradı? Minsom namazı 13'te kış beradı. Doğru mu? Koreke kuruluş kılı yapsız, bana maçit işletesiz de verse buladı. Mayıptası geçsem, ya 13'te kışı, bit mi ne o baramandı? Sen kanaka bit mi ne sigaret alıyorsun ya fikir? Kaysi bit mi ne? A bir küllü gün 13'te kış buysa, bir aylı gün kança kış buladı? Bir yıllı günçi? 10 yıldan beri çek yapsam, bir de maçit kursayım buladı yok. Kitabı hazır buldu mu? Böyle durma içi ileride taşıma geniyle bol. O buskalı mı? Bırma bır hazır. Kol iler kütler. Tövbe kıldılar mı? Huda uçun. Şu ahırı bulsun. Maşı, sidene de faydasını kursatın. Faydası bulsun, benim çekemem. Yok ha? Zararı ki. Yani ahırı ki yapım. İstanbul'da bir adam bozorlarda yürürken, rastalarda kulpunayı kurarken, yegis girerken, nafsızlar. Şimdi o karab durarken de, yegen de buldum ederken de, kulpunayı pulunu obor sandıkı taşarak. Olmanı kurarken, yegis girerken, vay yegen de buldum. Unu kurarken, vay yegen de obor pul taş uğrarken, bir sandık pul buldu. Ağdarsa tulum. Şimdi bir huda uçun maçit kuru var edip döptü. Mahallesi de bir 250 maçit kurganırken, o şey pulge. Maçit bitip de, şimdi bunun nümanı nam koyamayız dese, mahalle doşretti tahsir. Şu nümanı ki kursayız, kurup havasız kese, yegendeyi buldum der deyiz. Şu maçitte namını yegendeyi buldum koyu var eyleydip de, yegendeyi buldum maçitke nam koyu varıp de. Şu zot yetken eken, agar nafsımı gapiga kirip, her narsanı yiyo organımda, bitti maçit deyip koygen bulardım de gene kendi. Çeki etkelle, nişte maçit çek var diye ki ne? Ha? İşte maçit çek var diyken illa kan yetiler ki. Maçitte braderler. İmamlar işle yaptı. İmamlar işle yaptı. İn pas minimal aylık al yaptı. Koçede taksi kılı yaptı. Koçede taksi kılıp tırkçilik yaptı. İmamlar bugün dalada dikkonçilik kılı yaptı. Çorba bakı yaptı. Böyleyler cevap veresiler Allah'ın dergahıda. Cevap veresiler. Maçta karavullar işle yaptı. Bilmiyim ben 300 bin işle yaptı mı yok mu? Yetmeydi rozgarı gibi. Min hareket kıyandı yetmeydi. Ha uşanı çekiyetkenler maçları bazı bir cöyler kırsız kırıp bu miydi? Taharat konuları gibi. Uşak ki bitti farroşu yollap man oylu giyini biremem. 500 bin bir koyayım. O işte sigaretizi başkasını mez, sigaretizi pulunu bir koyun, taşın da bir aylı sigaretizi pulunu acıratın. O şanı acırı sizge, sizi otanizge baradın. Hılal mıyımız mı şunu ya? Bu zaten bokur var diye bu gafle ya. Tokta takarın dedi de, böyler yüz var diye dedi. Allah'ın barçamızga takva versin. O zaten korkmasakken biz, amalımızdayım. Yürüş duruşumuz diyeyim, hiç kanaka faiz bulmaydı. Hiç kayırda kadar topmayımız. Huda o bizarını uzadan korkusun parvardigar. Kalbimizi korkusun. En hürmetge layıkların giz deydi Huda'yı tola. Menden kop korkanların gizdur deydi. Huda'dan korkuşluğunu nasip kısın. Şunu çekiyetkenizde, şunu da alıp yokkanizde, Huda beni korup durup tüküdün. Buramın en cancelleşi korup kaldık, rup hareket kaldız. Buğuş ki. Kudamanı korup durup tükedin. Bir cinayetke ropara bu kaldız. Kudamanı korup durup tükedin. Cüratiz yetmeydi. Cüratiz yetmeydi buradanlar. Şunu unutmasak buldu. Kuda bizi korup durup de. Kayırdı bulmuşuz bundan katli nazar. Kudamana şu hissiyotta yaşaşlığımızı, barçamızı nasip kısın. Hamaylarını kudaga topşırdım. Çekişi taşagallar kuda için taşadılar mı? Huda uçun taşadık. Huda'ya tövbeyleri kabul kısın. Huda'yım hatayları keçirsin. Huda'yım ozu kımmet versin, ozu gayret versin.
Allah'ım en takvadarlardan bulup yaşayışlığı nasip, hanedanga rahmeti, barakatı, şu zulmet keçelerde özünü eslab, bir ilmi meclis kılıp oturumuz, şu ilmi meclislerimizin devamı Cennetül Firdevs'te Resulullah davralarda birge buluştuğumuzu hammamızga nasip edin. Allah'a topşırdım, hammeyler, seferiler bi hataru, bi redar busun. Allah'a emanet.